Peygamberimiz Cenab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bitti hadis var azizler. Bu hadisini juda ko'p eshitganmiz. Lekin yana bir mavridi kelgan ekan, bir batafsil o'rganamiz. U zot aytadilarki, "Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi va yadihi wal-muhajiru man hajara ma nahallahu anhu." Muttafaqun alayh. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, musulmon boshqa musulmonlar uning tilidan va qo'lidan salomat bo'lgan kishi. Muhojir Allohga aytargan narsalarni tark etgan kishidir. Mana shu hadis. Musulmon kishiga ta'rif beryaptilar Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam. Musulmon odam boshqa musulmonlar uning qo'lidan ham tilidan ham azor ko'rmasin. Mana shu hadisni sharhida ulamolar aytibdilarki, nafaqat qo'lidan, tilidan, balki uning noxush, ya'niki nomaqbul bo'lgan qiliqlaridan ham, ko'rinishlaridan ham, noxush hidlaridan ham boshqa musulmonlar azor topmasin, salomat bo'lsin degan ekanlar. Azizlar, bu o'rinda nafaqat musulmonga, balki musulmon bo'lmaganga ham nohaqdan, balki hayvonot olamiga ham musulmon kishi qo'li bilan azor yetkazmasligi kerak deydi shorihlarimiz. Chunki bu hadis umumiy, cheklanmagan bu hadis. Faqat musulmonga cheklanmagan, butun insoniyatga, balki hayvonotlarga ham taalluqli bo'lgan hadis. Azorni musulmonga yetkazib bo'lmaydi. Nohaqdan nomusulmon bo'lganlarga ham yetkazib bo'lmaydi va hayvonot olamiga ham yetkazib bo'lmaydi. Azizlar, ayniqsa mana hozirgi kunlarda odamlar internet sahifalarida, ijtimoiy tarmoqlarda ko'p bir-birlari bilan muloqot qilishadi. Mana shu ijtimoiy tarmoqlarda ham juda ko'p bir-biriga azor berib qo'yapti odamlar, musulmonlar. Ayniqsa ba'zi bir holatlar bo'layaptiki, buni oldin ham ko'p gapirganmiz. Odamlar bir-birini aybini ochib tashlayapti internet sahifalarida. Bir-birini haqorat qilyapti. U haqorat qilgan so'zlarini o'qib yoki eshitib ko'rsangiz, musulmon kishi deb o'ylamaysiz. Musulmon kishi unaqa ishni qilmaydi. Ayniqsa ahli ilmlarga nisbatan ham ba'zi bir gaplarni gapiryapti. Bu nihoyatda og'ir narsa. Ulamolar aytgan ekanlarki, aziyatni martabalari bor. Birovga azor yetkazishni martabalari bor. Eng yuqori aziyat Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga qilingan aziyat. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga o'z zamonalarida munofiqlar tomonidan, mushriklar tomonidan juda ko'p aziyatlar bo'lgan. U zotga berilgan aziyatga o'xshagan aziyat dunyoda yo'q. Uning misli yo'q. Hattoki ba'zi ulamolar Rasulullohga aziyat yetkazishni kufr darajasigacha ko'targan. Dindan chiqishlik darajasigacha ko'targan. Ikkinchi daraja deydi. Ahli ilm, din peshvolari odamlarni to'g'rilikka boshlab, amri ma'ruf, nahi munkar qilib, dinni tarqatib turgan bo'lsa, yaxshilikda odamlar shu insonga ergashib turgan bo'lsa, ana u insonga beriladigan aziyat boshqa aziyatlarga o'xshamaydi. Nima uchun desa, chunki u Alloh yo'lida dinga xizmat qilib turgan inson bo'lganligi fazilatidan. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu deg zot aytgan ekanlar, kim din olimlarini masxara qilsa, oxirati kuyadi. Kim podshoh va amirlarni masxara qilsa, dunyosi barbod bo'ladi. Kim o'z birodarlarini masxara qilsa, muruvvat va haybati yo'qoladi, dedilar. Suhayl Andalusiy rahmatullohi alayhi aytadilarki, bu zotni bir qo'shnilari bo'lgan ekan, boy, badavlat, obro'li odam bo'lgan ekan, lekin adoim ahli ilmlarni haqorat qilib yurar ekan. Bu zot olim bo'lganlar.
Suhayl Andalusiy bir kuni endi meni qo'shnim bo'ladi. Shu odamga bir amri ma'ruf nahiy munkar qilib qo'yay deb kirganlarida bu kishini quvib haydagan ekanlar. Bu kishini ham haqorat qilgan ekan. Bu zot aytadilarki, oradan 20 yil o'tdi dedilar. 20 yildan keyin haligi qo'shnim falaj bo'lib qoldi. Moli, dunyosi, obro'si, hamma narsasi ketdi. Va bozorda tilanchilik qiladigan bo'lib qoldi. Gadoy bo'lib qoldi. Oxirgi umri shu bilan barbod bo'ldi. Tilanchilik qiladigan bir xor insonga aylanib qoldi va bozorda ham ko'rinmay qoldi. 3 kundan keyin bozor atrofidagi axlatxonadan jasadi chiqdi deyiladi. Alloh taolo hakim zot. Alloh taolo sabrli zot. Buni ham mana shu qilgan ishi uchun albatta Alloh taolo jazosini o'zi bergan. Shuning uchun azizlar birovga aziyat berishlikdan saqlanishlik kerak ekan.